Assalomu alaykum. Bu videoda men sizlarga bitta voqea aytib bermoqchiman. Bo'lgan voqea. Bundan bir necha yillar oldin Istanbul aeroportida bir sherigimiz bilan shunaqa bir voqeaga guvoh bo'lgandik. Biz aeroportga taxminan samolyot uchib ketishidan 1 soat oldin bordik. O'z bilasizlar, odatda 2 soat oldin kirgiziladi. 1 soat oldin borsak, u yoqda O'zbekistonga qaytayotgan, demak, ko'pchilik odamlarni ko'rdik. Odamlar ochirtda yig'ilib turishgan edi. Demak, o'sha biletlarini ko'rsatib, yuklarini topshiradigan joyda. Endi taxminan aytadigan bo'lsam, bir 30 yo undan ko'proq odam bor edi. 30-35 atrofidagi odamlar. Va ba'zilarini qo'lida ko'proq yuklari bor, ba'zilarini qo'lida shu bitta yo ikkita o'sha oddiy bagaji bor. Endi har xil maqsadlarda borgan odamlar. Qisqasi, borganimizdan taxminan 5 minutdan keyin aeroportni boshqa bir burchagida, ya'ni masalan Istanbul aeroportiga borgan odamlar ko'radi, biladi, mana shu juda keng aeroport. Taxminan bir 50 metr o'ng tomonda, 50 yo 60 metr o'ng tomonda aeroportni boshqa bir burchagida bir odam baqirdi. Dedi. Bizi anaqa kiradigan joy bu tomonda ekan, dedi. Kimdir falonchandir otini aytib chaqirdi endi. Bu yoqqa kelinglar, dedi. Bu yerda bir taxminan o'sha 30 odam, 30 dan ko'proq odam yig'ilib turgandi. Endi hali xabarni eshitgan odamlar birdan yugurib ketdi shu tomonga qarab. Biz hayron, sherigimiz bilan biz shunchaki, o'zi aslida biz ham O'zbekistonda, men oldin aytganman, savdo bilan shug'ullanardik. Yuk olish uchun borganmiz, lekin yukimizni hammasini kargoga topshirganmiz. Qo'limizda hech narsa deyarli yo'q edi. Biz hayronmiz, nimaga bular yugurib ketyapti yoqqa. Keyin orqadan biz ham bordik sekin-sekin. Endi afsuski, yarim yo'lga borganda aeroport haligi o'sha biz ketgan joyda kimdir yana chaqirdi. Bir narsa faloncha o'zini sherigini chaqiryapti. Unaqa emas, bu yoqda ekan, dedi. Biz hali bir 10 metr ham yurganimiz yo'q edik. Keyin sherigimga aytdim, to'xta, bir to'xtab turaylikchi, dedim. Keyin haligi yugurib ketgan odamlar qaysinidir yuklari yiqilib ketgan, qaysindir chemadonlari yumalab ketgan, o'z ma'nosida yugurib ketyapti. Bu yoqda mana xudo turibdi, ko'pirtirish, boshqa narsa yo'q. Bu narsaga guvoh bo'lganmiz shaxsan va juda bir kulgili bir holatni o'zida juda bir ayanchli holat ham, chunki atrofdagi odamlar bizni odamlarimizga qarab o'shanda kulganini ko'rganman. Nima uchun bular, nima maqsadda bu ishni qilyapti? Xo'p, deylik, masalan, aeroportda bu burchagida o'sha O'zbekistonga ketadigan samolyot anaqasi bo'lishi mumkin, kassasi. Yoki bu yoqda bo'lishi ham mumkin, kassasi. Lekin shu 50 metr ku bor yo'g'i. Sekin yurib borish mumkinmi? Yoki undan tashqari bu yoqda baribir e'lon qiladi-yu ekranlarda. Uni qarab sekin o'zini tutgan holatda yurib borsa bo'ladi-yu. Aytmoqchiman, bir tekshirilmagan ma'lumot, bir narsani o'sha aeroportni o'zidan, administratsiyasidan so'ralmasdan turib, demak, kimnidir aytganini shunchaki eshitib, o'zini o'sha demak boshqara olmasdan panikaga tushib, u yoqdan bu yoqqa yugurgan odamlar aynan o'sha jamiyatni noto'g'ri yo'lga burib yuboradi ko'pchilik holatda. Ingliz tilida herd mentality degan narsa bor. Ya'ni umumiy odamlarni anaqasi mentaliteti, ya'ni umumiylik mentaliteti. Men hozir mana rus tiliga ham tarjima qildim. Stadnoye chustvo degan tarjima bo'lar ekan. O'zbek tiliga qiladigan bo'lsak, herd mentality, poda mentaliteti. O'zbek tiliga poda mentaliteti, rus tilida demak stadnoye chustvo deb tarjima qilinar ekan. Do'stlar, aytmoqchi bo'lganim, bunaqa narsadan uzoqroq yurish kerak. Bu narsadan juda ehtiyot ham bo'lish kerak. O'sha aeroportda ko'rgan voqeada mana yaqqol misolda men juda hayron qolgandim, nima uchun odamlar bunaqangi panika qilyapti.
sekin borsang baribir kirasan o'sha. Vaqt yetarli, juda yetarli. Chunki o'zi bor yo'g'i 30-35 ta odam bor o'sha kuni va o'sha reysda unaqa jak ko'p hammasida o'zi samolyotga kirgandan keyin ham juda bo'sh joylar ham bor edi. Demoqchiman, samolyot sizni tashab uchib ketmaydi. Ikkinchidan hali aytganimda aeroport ja 500 metrlik unaqa katta joy emas, yo 1 kilometrlik unaqa joy emas, sekin yurib borsa bo'ladigan joy. Va birovni aytgan gapini tekshirmasdan turib bu narsani nima deydi, bir qarorlarni qabul qilaverish juda bir xato narsada hayotda. Men bu narsani o'zi videoni qilishimdan maqsad shundaki, ba'zida shu mana qonun bo'yicha men bu ish to'g'ri, men bu ish noto'g'ri deb gapiraman. Qonun bo'yicha buni qilmanglar. Agar qonunni buzadigan holat bo'lsa, uni qilmanglar deyman. Hech qachon. Chunki qonun shunaqa. Va boshqacha holatda siz qonundan tashqarida bo'lib qolasiz. Va holatingizni umuman o'zingizni himoya qilib bo'lmay qoladi. Ikkinchidan holatingiz nestandart holat bo'lib qoladi-da. Unda bir konkret maslahat ham olish qiyin bo'lib qoladi. O'shanaqa vaziyatda ham ba'zida odamlar yozib qoladi-da, nima uchun siz faqat yo'q deysiz, mumkin emas yoki to'g'ri kelmaydi. Mana shuncha odam qilib yuribdi-ku deydi. Shuncha odam qilib yurganini mana sizlarga yaqqol misolni aytib berdim. Mana shu Istanbul aeroportida ko'rganimni. Shuncha odam qilgani bilan u to'g'ri degani emas. Demak, o'sha ko'pchilik odam o'sha qonundan xabarsiz bo'lishi mumkin. Ular qilayotgan harakatlar to'laligicha xato bo'lishi mumkin. Bu degani siz ham ular bilan ketishingiz kerak degani emas-ku. Odam, har bir odam o'zi uchun fikr qilishi kerak. O'zi uchun demak qaror qilishi kerak. Lekin bu qaror va fikrni qanday qilinadi? Bu shaxsan o'zi tekshirgan holatda qilinadi. Yo menga faloncha aytdi, mana menga aytdi, mana shunaqa ekan deb menga ko'p murojaat qilishadi-da. Inson, men hayotimni sarflaganman shu narsani o'rganishga, qonunlarini va o'sha belgilangan standartlarini deyman. Endi menga kelib, men bu faloncha aytgan ekan, mana shunaqa ekan deyishingiz endi bu xato. Xohlasangiz ishoning, xohlamasangiz ishonmang deymizda, endi ular bilan ko'p muloqot qilish ham o'zi arzimaydi. Aytmoqchiman, aynan qonun masalasida, immigratsiya masalasida, biznes qilish masalasida qonun doirasida yurish doimo sizni foydangizda bo'ladi. 90% aholi sizga qarshi bo'lgan holatda ham qonun tomonda turish kerak. Chunki ani 90% aholi ko'p holatda adashgan bo'lishi mumkin. Unaqa misollarni juda ko'p ko'rdinglar-ku O'zbekiston misolida. Masalan, piramida anaqalari, masalan, ana qancha odam bir odamga pul berdi, nima beryapsan desa, anu beryapti, men ham pul beraman. Qanchasi mana tushib ketdi-yu, o'sha narsani qilgan odam qamoqda o'tiribdimi hozir yo chiqdimi bilmayman, lekin gap unda ham emas. Gap men bu mamlak qildim, men shuni uchun men shunaqa qilaman deyish bu absolyut xato. Demoqchi bo'lganim shu, do'stlar. Shuning uchun iltimos, qonunda mamlaka degan vaqtda o'zingizni anu kimdir aytgan, o'sha siz noto'g'ri aytyapsiz degan fikrlaringizni hammaga shuni to'g'ri deb uqtirishdan ehtiyot bo'linglar. Chunki rostdan ham siz o'sha bilmagan odamlarni ham boshqa tomonga burayotgan bo'lasiz. O'zi nima uchun bunaqa kommentariyalar kelyapti? O'zi oxirgi qo'ygan video bor edi-yu, Amerikaga, demak Meksika orqali borish. Menga shunaqa uqtirmoqchi bo'lgan odamlar paydo bo'lyaptiki, yo mana shu to'g'ri yo'l deydi. Mayli, to'g'ri yo'l. Qachonki Meksikaga ham viza olib bor va Meksikadan turib Amerikaga viza olib bor, ana u to'g'ri yo'l bo'ladi. Endi qochoqlik masalasida mana uni ham aytdim, chunki u videoda ikkita tomon bor-da. Bittasi o'sha noqonuniy Amerika territoriyasiga kirib borish, aynan chegarani buzib kirib borish. Buzib deganda sindirib emas, ya'ni chegara qonunlarini buzib kirib borish. Bu xato, bu noqonuniy narsa. Ikkinchisi, Amerika chegarasida qochoqlik istash. Bunga men qarshi bo'lmadim. Shunchaki men videoda aytgan narsam qanaqa bo'ldi? Hamma shu qiynalib, haligi qiyinchiliklar bilan Meksika territoriyasidan o'tib boryapti. Bu xavf tug'diradigan holat dedim. Xavfli bu. Bu oilalar bilan ko'tarib boradiganga arzimasligi mumkin dedim. Chunki o'sha qochoqlik so'rashni yo'llari, qonuniy standart yo'llari juda ko'p.
birozgina sabr kerak xolos bunga. Buning uchun masalan 1 yil yoki bir qanchadir o'sha tayyorgarlikdan keyin o'sha standart yo'llar orqali ketish juda ham real narsa bu. Ha, Turkiya orqali va hokazo boshqa mamlakatlar orqali xalqaro tashkilotlar orqali ketgan juda ko'pchilik bor. Hammasi ham shu Meksika orqali yoki Kolumbiya orqali peshkon borib Amerikani eshigidan qochoqlik so'ramayapti-ku. Bu yoqda oila bilan, yosh bolalar bilan ketgan odamlar haqida gap ketyapti. Bu yerda o'zini va oilasini xavf-xatarga qo'yganlar haqida gap ketyapti. Shuning uchun mayli, videoni ko'p uzaytirmayman. Umumiy aytganda shu stadnoye chustvo yoki mana bu poda mentalitetidan biroz uzoqroq bo'lish kerak. Kimdir bir narsani aytibdi, o'sha to'g'ri degan gap emas bu. Qonun bilan doim yuring. Aytdi deysiz, doimo siz to'g'ri yo'lda bo'lasiz o'shanda. Shu aytmoqchi bo'lgan gapim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.